Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch to'qol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklardan jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar xulosh. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrofil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Yakka yagona bo'lgan Alloh taoloni o'zigina qiyinchilikka tushib qolgan insonga tayanch bo'ladi. Mustor odamga Alloh taolo o'zi madad beradi. Musibatga uchragan odamga Alloh taolo yordam beradi. Hammani hojat unga tushadi. Bandalar yolg'iz uni o'zidan so'rashadi. Tillar uni zikri bilan band bo'ladi. Qalblar unga intiladi. U Alloh subhanahu va taolodir. Yengil, og'ir, xursandchilik, alamli kunlaringda birodar, unga duo qilishing, unga duo qilishimiz sen bilan bizga vojibdir. Balo yetganda unga yolvorishimiz, qiylanganimizda unga bog'lanishimiz vojib. Faqatgina uning o'ziga, faqatgina uni o'ziga yuzlanib, duo qilib, yig'lab, yolvorish sen bilan menga birodar vojib bo'ladi. Shunda Allohning yordami keladi. Shunda uning nusratiga erishamiz. Faqat mustor bo'lib duo qilishimiz kerak. Yengillik tezlashadi, mushkulalar hal bo'ladi, fath, nusrat, g'alaba keladi. Alloh subhanahu va taolo hadis qudusida aytadi. Qaysi bir banda mahluqotlarim bilan emas, men bilan himoyalansa, men buni uni niyatidan bilib olaman. Bas osmondagilar va uni ichidagi hamma bu bandamga qarshi makr hila qilsa ham, men bu bandamga shu mushkuladan, makrdan chiqib ketadigan yo'lni ochib qo'yaman. Ya'ni bandalar bilan emas, men bilan himoyalansa, akasiga ishonmasa, tanishiga ishonmasa, puliga ishonmasa, xullas bir narsalarga ishonmasdan, faqat meni o'zim bilan himoyalansa, men buni niyatidan bilaman, deyapti. Shuning uchun birodar, Allohni o'ziga tavakkal qilib, o'zidan yordam so'raymiz, orqasidan sababini ham qilamiz, unga bunga telefon qilamiz, doktorga boramiz, boshqa. Lekin avvalambor Alloh taoloni o'zi bilan himoyalanishimiz kerak. Mustor bo'lib duo qilgan bandani duosini Alloh albatta ijobat qiladi. Astagfirullah. Amman yujibul muttorra ida da'ahu va yakshifus su. Alloh azza va jalla mustorning duosini ijobat qiladi. Agar unga duo qilinsa va mushkulalarni oson qiladi. Shunda cho'kayotgan odam omon qoladi. Yo'qolgan odam topiladi. Balolangan inson qutuladi. Kasal tuzaladi. Tanglikdagi torlikdagi odam kenglikka chiqadi. Alloh azza va jalla ana shu mushriklar haqida xabar berib aytadiki, astagfirullah, fa ida rakibu fil fulki da'allohu mukhlisina lahuddin. Mushriklar Allohning bolasi bor deydigan, Allohga shirk keltiradigan insonlar kemaga chiqqanida mushriklar dengiz shayqalib, ko'zlariga o'lim halokat ko'ringanda hamma shirk keltirayotgan narsalarni unutishadi-da, yolg'iz Allohga duo qiladi. Chunki bilishadi kimga duo qilish kerakligini. Mustor bo'lib duo qilishadi. Alloh aytayapti, qachon ular kemaga minsalar, g'arq bo'lishdan qo'rqib Allohga chin ixlos bilan duo iltijo qilurlar. Mana shular ham mustor bo'lib Allohni o'ziga duo qilganda, Alloh taolo ularni quruqlikka chiqarib qo'yapti. Endi quruqlikka chiqib olgandan keyin yana mushrik holatga qaytib ketyapti. Hatto mushriklar baloga yo'liqqanda yolg'iz Allohni o'ziga duo qilar ekan birodarlar. Birodar Robbingni xitobiga quloq tut. Muhammad sollallohu alayhi vasallamning da'vatini qabul qil, amal qil, kitobi sunnatni ta'lim ol. Agar sen
Shundan keyin ta'limni qabul qilib, unga amal qilib, Robbingga munojat qilishlik degan narsani topsang, hamma narsani topibsan. Agar Robbingga iltijo qilishlik, mustor bo'lib duo qilishlik, Allohga munojat qilishlik degan narsani topmagan bo'lsang, holing xarob. Munojat deb ataladigan ibodat bor. Bilasizmi, birodar, qanaqa ibodat u? Munojat degan ibodatni eshitganmisiz? Munojat bu shunday ibodatki, Robbingizga xitob qilasiz. Robbingizga gapirasiz. Xuddi ro'parangizda turgan odamga gapirgandek. Ro'parangizdagi turgan odamni eshitayotganligiga qanaqa bir iymoningiz komil? U xayoli chalg'imas sizga qarab turibdi. Shunga gapirgandek gapirasiz. Ovozingizni chiqarib gapirasiz va hech kimdan uyalmaysiz. Bu ibodat yolg'iz qolganda bo'ladi. Mashinada ketyapsiz. Gaplashib keting. Parvardigor, shu mushkilamni o'zing hal qilib bergan. Sen hammasiga qodirsan. Mustor bo'lib turib duo qilyapman. Kimga boraman? Sen hamma mushkilalarni hal qilasan. Parvardigor, o'zing hal qilib ber. Shu odamlarga zor qilmagin. Seni qudratingda yo'q. Senga oson u. Gaplashib ketasiz. Boshida noqulay bo'ladi. Buyoq-buyoqqa qarab qo'yasiz. Biroq eshitmayaptimikin? Odamlar bu miyasi anib qoldi demayaptimikin? Ammo shu munojatni davomiy suratda qilasiz, hech narsa sizga yoqmay qoladi keyin. Illo Allohga bo'lgan munojat. Biroq yolg'iz ketsa sherik bo'ladi desa, uni ham siz chunki gaplashib ketyapsiz. Birodar, mustor bo'lib Robbingga iltijo qil, munojat qil, buni mazasini totib ko'rgin-da. Parvardigoringga duo qilishingni o'zi birodar ibodat hisoblanadi. Alloh taolaga astoydil munojat qilgan, astoydil duo qilgan mo'min musulmon ancha muncha maydon chudan narsaga parvo qilmaydi. Bezovtalanmaydi, g'am qilmaydi. Qarang-da, dardingizni hadeb odamlarga gapiraversangiz, zerikishadi. Hatto yaqinlaringiz ham eshitishni xolamay qoladi. To'g'rimi? Hadeb yordam so'rab boraversangiz, hatto oila a'zolaringizni ham bezdirib yuborasiz. Ha, dardingizni o'zingizga o'xshagan odamga aytsangiz, javob shunaqa bo'ladi. Zerikishadi. Eshikni yopib qo'yishadi oldingda. Telefoningni ko'tarmay qo'yadi. Borsang chiqmaylar qo'yadi uydan. Ammo Allohning eshiklari seni oldingda hech qachon yopilmaydi. Alloh taolo sen so'rayotganingdan zerikmaydi. Chunki so'rashingni o'zi ibodat. Chunki Alloh o'zi aytayapti: "Va qala robbukum ud'uni astajib lakum." Duo qilinglar, ijobat qilaman deyapti. Duo qilish o'zi Allohning buyrug'i. Bizni duo qilishlikka Alloh taolo o'zi buyuryapti. Siz so'rayotganingizda Allohning buyrug'ini bajaryapsiz. Odamlardan so'rayversangiz, yomon ko'rib qolsa, odamlardan qaytib-qaytib so'rayversangiz, sizni yomon ko'rib qolsa, Robbingiz buni aksi. So'ramay qo'ysangiz yomon ko'radi. So'raganingiz sari yaxshi ko'raveradi. Shuning uchun birodar, Allohdan so'ra. Mustor bo'lib so'ra, tinimsiz so'ra, doim so'ra, kecha kunduz so'ra, tilingga siqqanicha so'ra. Bilgan eng katta raqaming necha? O'sha raqamni o'shuncha raqamga ko'paytirib shuni so'ra. Birodar, Allohning arqonidan boshqa hamma arqonlar uziladi. Allohning eshigidan boshqa hamma eshiklar yopiladi. Alloh azza va jalla yaqin bo'lgan zot. Duolarni eshitadi, ularni ijobat qiladi. Robbimiz mana shunday zot. Sen banda Allohga muhtojsan. Alloh esa sendan behojat. Sen zaifsan, Alloh esa qudratli. U yagona quvvatli behojat bo'lgan zot. Robbimiz bizga duo qilishni buyuradi. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Menga duo qilinglar, men ijobat qilaman dedi. Endi savol. Alloh duo qil deyapti. Men ijobat qilaman deyapti. Duo qilyapmiz, duo qilyapmiz, ijobat bo'lmayapti-yu. Abkalada shayton shunaqa hayoldi. Shuncha yildan beri so'rayapsan, bermayapti-yu deydi. Tushkunlikka tushiradi. Seni duoing ijobat bo'lishi uchun birodar bir qancha narsalar kerak. Seni duoing haqiqiy bo'lsin. Mustor bo'lib qil. Ixlos bo'lsin. Chin iymon bilan bo'lsin. Ijobat bo'lishini kutaver. Chunki Imom Ahmad keltirgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Inna Alloha hayyun karimun." Albatta Alloh hayoli, karim zot. Ya'ni hayosi bor Allohning va saxovatli zot. Yastahi min abdihi, bandasidan uyaladi. Iza rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran. Bandasidan uyaladi. Ikkala qo'lini ko'tarib Parvardigorga hojatini aytib, "Ey Rob" desa,
u ikkala qo'lini quruq qaytargani hayo qiladi deyapti Alloh. Sodiqul masluq bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ey Alloh, sendan uyaladi banda" deyapti, quruq qaytargani. Faqat shoshib ketma. Sen duo qilaver, mustor bo'lib shoshilma. Rasululloh dedilar, "Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal." Sizlarda duoilar ijobat bo'ladi, shoshilmanglar faqat. Shoshilmasanglarla duoilar ijobat bo'ladi. Qanday qilib shoshiladi yo Rasululloh deganida aytdilar, "Da'utu falam yustajabli." Bir odam duo qiladida aytadiki, "Allohga duo qildim. Allohga duo qildim, ijobat qilmadi" deydi. Mana endi ijobat bo'lmaydi. U 1 yil o'tar, duoing ijobat bo'lgani. 2 yil o'tar, 5 yil o'tar. Bu vaqt sen uchun vaqt, Alloh uchun vaqt degan tushuncha yo'q. O'zi hozir qo'lingga kelgan, seni ko'zingni quvontirgan, sen undan rozi bo'lgan narsalar bor qo'lingda. Uying bor, mashinang bor, farzanding bor, qarada seni xursand qilgan narsalar. Shuni qachonlarda so'ragansan? To'g'rimi? Qachonlarda so'ragansan shu narsani? Endi berganidan keyin oddiy bo'lib qoldi-da. Shuning uchun bo'ydoqlar, bitta daftarni ochinglar. Yozinglar. 20 ta, 30 ta solib, ayollarni sandig'iga solib qo'yishiga beringlar. Bir 30 yillardan keyin haligini ochib turib ko'ringlar. Ijobat bo'ladi. Ijobat bo'ladi. Faqat siz shoshilib ketasiz-da. Birodar, duo qil. Mustor bo'lib duo qil. Faqat qilgan duoingda nimalar bo'lish kerak ijobat olish uchun? Qarang, duo qildingiz. Sizga 4 ta narsadan bittasi albatta beriladi. Birodarlar, aniq ishoninglar, shu 4 odan bittasi bor. Birinchisi, so'raganingiz ato qilinadi. Alloh biladi qachon berishini. Yoki so'raganingizdan 2 barobar ko'paytirib beradi. Uchinchisi, so'raganingizchalik musibatdan Alloh saqlab qo'yadi. So'ragan narsangiz miqdorichalik musibatdan saqlab qo'yadi. To'rtinchisi, Alloh taolo so'raganingizni ko'paytirib oxiratga olib qo'yadi. Qaysinisini yutkizyapsiz? Qaysinisini yutkizyapsiz? Qiyomatga borganda bir banda tarozida turar ekan, "Mana bu savoblar seniki" deyiladi unga. Tuhoma tog'laridek ko'payib ketgan katta savob. Haligini ko'rib turib banda xijolat oladi. Bir xato bo'ldi yo'q bu yerda. Adashi birodikini bizga hisoblash bordi yo'q deydi. Biladi-da buncha savob qilmaganini. Shunda bu meniki bo'lmasa kerak deganda aytiladi. Seni dunyoda qilgan duolaring savob bo'lib oxiratga olib qo'yildi deydi. To'rinchisi. Qaysi holatda siz yutkizyapsiz? To'ralasida ham yutyapsizmi? Eng manfaatlisi, bizning tilda eng vigidnisi qaysinisi? Nimaga birinchisini so'ramiz bo'lmasa? Nimaga birinchisini taqavoramiz? Birodar, sen duo qilaver. Duo qilav, Robbinga eshitadi. Malaikalar yozib turadi. Faqat seni duoing ijobat bo'lishi uchun ixlos bilan duo qilgin. Mustor bo'lib duo qilgin. Allohga muhtojligini izhor qilgin. Haromdan uzoq bo'lgin va duoing ijobat bo'lishiga aniq ishangin. Albatta duoing ijobat bo'ladi. Boshingga musibat kelsa, baxtsiz hodisa yuz bersa, doim Allohni eslagin birodar. Unga nido qil, madad so'ra, yordam talab qil. Uni ismini ulug'lashlik uchun boshingni yerga sajdaga qo'y. Shunda ozodlik, hurriyat tojiga ega bo'lasan. Hech kimga yalinmaysan. Hech kimga qaram, hech kimga qarzdor bo'lmaysan, faqat Alloh taoloni o'zidan so'ra. Qulchilik tuprog'iga yuzingni ishqa. Shundan najotni qo'lga kiritasan. Qo'lingni ko'tar, kaftingni och. Tilingni qimirlat, duo qil, so'ra, so'ra, juda ham ko'p so'ra, juda ham uzoq turib so'ra. Chunki u Alloh mustor bo'lib qilgan odamning duosini albatta ijobat qiladi. Mustorning duosini ijobat qilgan, hozir ham ijobat qiladi, bundan keyin ham ijobat qiladi. Mustor bo'ldi Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallam Xandaq kunida. Dushmanlarning ko'pligi, musulmonlarning ozligi, chorani yo'qligi, sharoitni tangligidan duo qildi. Allohumma astur avrotina va amin ravatina. Allohumma muzilal kitob, sariyal hisob, ihzimil ahzab, Allohumma ihzimhum va zalzilhum. Alloh duosini ijobat qildi. Shamol bo'ldi, sovuq bo'ldi. Xandaqda uyada turgan 10 ming kishilik mushrik qo'shini orqasiga o'girilib ketdi. Mustor bo'ldi.
duo qildi Musa alayhissalom. Yurtidan chiqib Madiyanga kelib o'tirib ikkita qizni qo'ylarini sug'orib qaytarib egasiga berib, qizlariga qaytarib berib duo qildi. Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Yurtidan quvilgan, boradigan joyi yo'q, cho'ntagida puli yo'q, oyoqlari shilinib ketgan, yurtidan qochib chiqqan, quvg'inga uchragan odam daraxt tagiga borib turib duo qildi. Parvardigor, men o'zing men uchun nima yaxshilik tushursang, shunga muhtojman. Mustor bo'lib duo qildi. Shuayb alayhissalomga kuyov bo'ldi. Oilali bo'ldi, uyli bo'ldi, payg'ambarga kuyov bo'ldi. Birodar mustor bo'ldi, duo qildi, Alloh duosini ijobat qilib ishini oson qildi. Yunus alayhissalom baliqni qorniga tushib ketdi, o'zini qilgan xatosi tufayli. Dengizda tubida yotibdi baliq, qornida Yunus alayhissalom bilan. Mustor bo'ldimi? Chorasiz bo'ldimi? Nima deb duo qildi? Panada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Zunnun Yunusning qorong'u zulmatlarda turib, hech iloh yo'q magar o'zing bordirsan, ey pok parvardigor, dar haqiqat men o'z jonimga jabr qiluvchilardan bo'lib qoldim degan nidosini esling. Alloh qutqardimi? Najot berdimi? Birodar, duoing ijobat bo'lishiga aniq ishonib duo qil. Mustor bo'lib, ilhaq bo'lib duo qil. O'zingni muhtojligini izhor qilib turib duo qil. Mustor bo'ldi Zakariyo alayhissalom. Farzand yo'qligidan. Yoshi 80 dan o'tgandan keyin Alloh taolo u kishiga farzand berdi. Iznada robbahu nidan xofiya. Qala robbi inni va hanal azmu minni va ishta'ala ar-ra'su shayba va lam akum bi du'aika robbi shaqiya. Parvardigor, dar haqiqat meni suyaklarim mo'rtlashdi, keksalikdan sochim oqardi. Robbim, parvardigorim, men senga duo qilib hech qachon noumid bo'lgan emasman. Robbim, parvardigorim, men senga duo qilib hech qachon noumid bo'lgan emasman. Alloh azza va jalla Yahyo alayhissalom mahdiya qildi. Birodarlar, bu insonlar Alloh taologa muhtoj bo'lib, mustor bo'lib duo qilishdi. Alloh taolo duolarini ijobat qildi va mushkulalarni yengil qildi, oson qildi. Yuqorida o'qigan hadisni qaytaramiz. Albatta Alloh taolo hayy va karim bo'lgan zot. Agar bandasi unga ikki qo'lini ko'tarib duo qilsa, qo'llarini quruq qaytargani hayo qiladi. Parvardigor mehribon bo'lgan zot. Birodar, Robbinga intil. Eshigini oldida turib ol, lutf ko'rsatishini kut, fath berishini so'ra, nomini zikr qilishdan tilingni to'xtatma, u haqida yaxshi gumonda bo'l, mustor bo'lib duo qil, unga o'zingni bag'ishla, unga yuz tut, shunda baxtli bo'lim. Birodar, unutma, ochlikdan keyin to'yishlik bor, chanqoqdan keyin qonishlik bor, bedorlikdan keyin uyqu bor, kasallik bemorlikdan keyin tuzalishlik ofiyat bor. Astagfirullah. Billah. Fa'asallohu an ya'tiya bil fathi. Shoyat Alloh g'alaba bersa yoki o'z huzuridan biror buyruqni berib qolsa. G'oyiblar qaytib keladi. Adashganlar yo'lini topadi. Mashaqqatga kirganlar bir kun kelib qutuladi. Zulmat qorong'iligan bir kun albatta tarqaydi. G'amga botib qolgan kishi yaqinda yorug'lik tezligida keladigan farajni kutsin. Birodalar, tun o'zini eng qorong'u lahzasiga yetdimi? Bas, undan keyingi lahza yorug'likka, tongga qarab yurishlik bo'ladi. Tunni eng qorong'u qismi ne, soat necha bo'ladi? 3 deylik. Ha? 3 bo'ldimi? Cho'qqisiga chiqdimi qorong'ulik? Endi 3dan 1 sekund o'tdi, endi yorug'likka qarab yuradi. Agar birodar oldingda uzundan-uzun sahroni ko'rib turgan bo'lsang, bilginki uni ortida albatta yam-yashil vodiylar, bog'lar, soya salqinlar bor. Arqon birodar tortilib taraynashdimi? Demak, uzilishga oz qoldi. Mashaqqatlar cho'qqisiga, bizni tilda pikiga yetdimi? Endi buni buyog'i yengillikka yurishlik bor. Alloh azza va jalla bu borliqni qanday yaratdi? Bu borliqda yig'i bilan kulgu birga bo'ladi. Dard bilan shifo birga yuradi. Xavotir bilan xotirjamlik doim yonma-yon turadi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediler, وَاَنَّ الْفَرَجَ مَعَ الْكَرْبِ وَاَنَّ مَعَ الْاُسْرِ يُسْرَى. Elbette kaygı bilen birge hursançilik var, kıyınçilik bilen birge yengilçilik var. Başın ağrıyken bilsa, birader, tişin, kulağın, közün, başka azalini soktirupti mi? Başın ağrıyken de bitti meşakkat bilsa, aldı da beş yengilik durupti. Eğer işin yürüşmeyken bilsa, tanın sağ olup durupti, yurtin tinç durupti mi? Demek bitti meşakkat var, aldı da iki yengilik var. Çünkü meşakkat bilen yengillik, yani meşakkat bilen birge yengillik boladı degeni manası şu. Sen fakat bitti meşakkatı körsen de aldıdaki 10 ta yengilliğini körmüysen, bana şu yengilliklerini körüşünü örgensen, üstünde turgan meşakkat mehnat yengil boladı. Brother, saçın tökülü yaptı mı? Tişin tökülme yaptı ya, doğru mu? Ha? Tırnağların tökülüp gitme yaptı mı? Şunun için bitti meşakkatı aldı da elbette bir kança yengilliler buladı fakat şu nasanı körüşünü bilişliğimiz gerek. Çünkü buralar fakat gene yoğun asenge karı olmasından bordun asenge hem karıştı urgen halin anca yakşı. İbrahim Halilullah'ını Allah küydürmedi. Otgirgit işte. Lekin o davırda otgirgitken payıda İbrahim Halilullah'ını Allah da Allah'ın Rabbani inayeti uğrap durgen adı. Şunun için ot küldürmedi. Kulna ya naru kuni bardan ve salaman ala İbrahim. Biz ettiydi Allah Ta'ala. Ey ot, İbrahim'e soğuk bol, salamet bol. Allah Azze ve Celle râyesi inayeti var mu'minlerge. Kelimullah Musa aleyhisselam. O kişinin dengiz çöktürmedi. Dengiz gekep kaldı Yahudlar bilen. Onların arkasından kuvup Firavun geldi katta koşunu bilen. Şunda Yahudiler tamam tutulduk, halak bulduk diye işte. Lekin Musa aleyhisselam ne dedi? Kella inne ma'ya rabbi sayahdin. Yok, men bilen birge parvardigarım var. Elbette o meni bir yolga başlar. Allah da Allah kanaka yolga başlar koydu. Brother, Müslüman bende onu üstüge gelirken musibetler, meşakkatler hem Allah da Allah'ın takdiri ekenliğini bilişlik gerek. Bu meşakkatler Enbiyalarga hem kegen. Nemege kegen ularga? Rabbileri hakkıdaki gümanlarını sınaştığı için. Allah da olayta da. Men bendemnin gümanı demen. Men hakkımda kendi güman bulsa şunu demen deydi. Yardan bir adı da güman kısa yardan bir adı. Meni taşap koydu dese taşap koyadı. Allah duayımı icabat kıladı. Anık güman kılıp anık işanır. Allah ki dua kısa duasını icabat kıladı. Meni duayımı eşitler. Mekin de ilk kenara duyan bulsa eşitmeydi. Peygamberlerge hem sınav kegen buradırlar. Rabbiler tarafından kegen yengiliğini kütardı mı, kütmüydü mü? Bana şu sınavını ular başlardan ötküzüşken. Çünkü üstünge musibet geldi. Bitti meşakkal, bitti musibet. Lekin yanı da Rabbinge dua kılış imkanatı intürüptü mü? Demek bitti meşakkat aldı, bitti yengilik türüptü. Bitti musibet geldi, bitti meşakkat geldi. İmanın salabat mı? İmanın salamı. Duayını icabatı buluşu işançın var mı? Var. Şunu özü meşakkatta aldı da bir kança yengilliler var ekeni yine bildirme yaptı mı? Buradalar. Musibet var, yanında dua var. Musibet var, yanında iman var. Musibet var, yanında sabır kısın, acir alışık ümidin var. Musibet var, yanında sağlığın var, ailen var, yarı buradaların var. Musibet var, etrafında şu musibette yengiçlikke senge yordan beradigan birodarlaring bor. Birodarlar, inna ma'al usri yusra. Albatta bitta mashaqqat qiyinchilik bilan bir qancha yengilliklar yonma-yon turadi deyapti. Shu yengilliklarga qarashni o'rganaylik, shunga odatlanaylik. Ma'sum zot sallallohu alayhi vasallam g'orda o'zining do'sti Halili Abu Bakr Siddiq bilan o'tirar ekan, mushriklar g'orda og'ziga kelishdi. Abu Bakr Siddiq Rasululloh bilan g'orda o'tirarkanlar, ularning oyoqlarini ko'rib turardi. Shunda yig'ladi. Abu Bakr Siddiq yig'ladi. Qo'rqdi, xavotir qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Ya Abu Bakr, nimaga yig'layapsiz?" "Ya Rasululloh, agar oyog'ini ostiga qarasa, engishib g'orda ichiga qarasa ko'rib qolardi bizni," dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? "Ma zannuka ya Abu Bakr bi ithnayn, Allohu salisuhuma." Üçüncü şehriye Allah bugün iki de adam hakkında kendi gümandasız.
Ana birodar, musibat, mashaqqat turibdi, lekin Robbisiga bo'lgan iymoni bor payg'ambarimizning. Parvardigori saqlashligiga bo'lgan ishonchi bor. Ana bitta mashaqqat oldidagi qancha yengilchilik. Shunda ularga Alloh tomonidan xotirjamlik keldi, g'alaba keldi, Alloh saqladi. Astagfirullah. La yukallifullohu nafsan illa ma ataha sayaj'alullohu ba'da usrin yusra. Mana bu oyat ham sen bilan menga birodar bashorat. Bitta mashaqqatni oldida bir nechta yengilchilik bo'lar ekan. Bitta qiyinchilikni oldida 3ta, 4ta, 5ta yengilchilik bo'lar ekan. Endi bitta mashaqqatdan keyin ham ko'p yengilliklar bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Problema bitta, yonida 4ta yengillik bor. Problema bitta, problemadan keyin 10ta yengillik bor. Alloh hech bir jonni o'zi unga ato etgandan boshqa narsaga taklif qilmas. Alloh tanglik kambag'alligidan keyin yengillik boylikni ham paydo qilur. 5 yil, 10 yilda bu yog'ida, 20-30 yilda bu yog'ida qo'lida davlat to'plangan birodarlar, eslanglar-da. Shu davlat kelmay turib yo'q edi. Eplab tirishlik qilib zo'rg'a kuningizni o'tkazgansiz. Ko'tini ko'tiga ulab, uchini uchiga ulab. O'sh kunlar bor edi, o'tib ketdi-da, endi esimizdan chiqib qoldi. To'g'rimi? 10 ming dollar bo'lsa yetadigan kunlaringiz bo'lgan. Hozir o'sha 10 ming dollar yo'q odam aytadi, 10 ming bo'lsa yetadi dedi, xotirjam bo'laman dedi. 10 ming bo'lgandan keyin yetmagan. Keyin 100 ming berdi. O'sha 10 mingni so'ragan paytda esdan chiqib qoldi. Inson esdan chiqarib qo'yadi. Bitta mashaqqatni oldida bir nechta yengillik bor va bitta mashaqqatdan keyin ham bir qancha yengilliklar bo'ladi. Faqat qaysi tomonga qarashni bilaylik birodarlar. Bugungi kunini, naqd kunini bandalari, hozir naqd bo'lib turgan rohatini qullari, bunaqa odamlarni boshiga ozgina sinov mashaqqat kelib qolsa, faqat siqilishni ko'rishadi. Faqat baxtsizlikni ko'rishadi. Chunki bular mana shu o'tirgan xonasini devoriga qaraydi, hovlisini darvozasiga qaraydi. U hovlini tashqarisiga nazar sola olmaydi. Bunaqalar oyog'ini tayiniyla ko'radi, sal narroqni ko'ra olmaydi. Agar bunaqa gumrohlar ana shu to'siqning orqasiga ham qarab ko'radigan bo'lsa, mashaqqatlarda orqasida yengilliklar borligini ham tushunishar edi. Birodarlar, qiyinchilik, mashaqqat va musibatning orqasida mashaqqatlardan keyin ham bir narsa bor. Bu mushkulalar doim bo'lmaydi. Yomg'ir abadiy yog'maydi. Yomg'ir abadiy yog'maydi. Mana shu narsalarga bu gumrohlar e'tibor bera olmaydi. Qandaq azotini ko'ring. Musulmonlarning ustiga Madinada turgan paytlarida kelgan mashaqqatning eng og'iri bo'ldi. Madinaga hijrat qilib kelib musulmonlar ustiga tinimsiz mashaqqatlar, tinimsiz sinovlar, qiyinchiliklar. Ana shu cho'qqisi mashaqqatlarni Xandaq g'azoti kuni bo'ldi. Madinaning shimol tarafiga Quraysh mushriklari 10 ming kishilik qo'shinni yig'ib kelib joylashtirishdi. Musulmonlar Xandaq qazib himoyalanishga majbur. Orqa tomondagi Banu Qurayzaning xiyonati ma'lum bo'lgandan keyin Rasululloh bilan Xandaqni qazigan 3 mingta odamdan faqatgina 300 ta odam qoldi Rasulullohning oldida. 3000 ta turuvdi, 10 ming tani oldida. Lekin Banu Qurayzaning xiyonatidan keyin Rasulullohning oldida 3000 tadan 300 ta odam qoldi. Mana endi 300 ta odamning ustiga shunaqa mashaqqat keldi. Qattiq sovuq, qo'rquv, xavotir, ochlik mashaqqatni cho'qqisiga yetildi. Keyin nima bo'ldi? 1,5 oy qamal qilib turishdi. 1,5 oy. Ammo bu sahobalar Allohning va'dasiga, Rasulining va'dasiga ishonishdi, sabr qilishdi. Mushkulani eng cho'qqisi, muammoni eng kattasi qarshisida sobit turishdi. Natija qanday bo'ldi? Lam yanalu xayro. Alloh taolo ana shu mushrik bo'lgan kimsalarni noumid qaytardi. Hech qanday yaxshilik kelishmadi, qaytib ketishdi. Qanda g'azovati nihoyasiga yetganidan keyin Rasululloh aytdilar, la yaghzunana ba'dal yawm. Endi buni bu yog'iga bizning ustimizga qo'shin tortib kelisha olmaydi ular. Ana mashaqqat cho'qqisiga chiqdi, endi qaytdi. Shuncha aytyapmiz-da, yomg'ir abadiy yog'maydi. Bu ustingda turgan mashaqqatlar abadiy bo'lmaydi. Bir oydir, bir yildir, ikki yildir, besh yildir tugaydi. Faqat nima qil? Shu mashaqqatda turganingda yengilliklarni ko'rishni o'rgan. La yukallifullohu nafsan illa ma ataha. Alloh hech bir jonni o'zi unga ato etgandan boshqa narsaga taklif qilmas. Alloh tanglik kambag'allikdan keyin boylikni, yengillikni ham paydo qilur.
Mana şu qiyinchilik ve yengilçilik haqida sahobalarning bir qancha sözlerini okuyumuz. Abdullah ibn Abbas roziyallohu anhu aytadi, bitta mashaqqat ikkita yengilligini yenga olmaydi. Aytdi-ku, bitta mashaqqatni oldida eng kamida ikkita yoki uchta yengillik bo'ladi. Endi bitta mashaqqat ikkita yengilligini yenga olmaydi, deyapti. Ümmetning donishmandi bo'lgan Abdullah ibn Abbas roziyallohu anhu. Abdullah ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadi, agar bitta mashaqqat bir kavakka kirib ketsa, yengillik quvib uni orqasidan albatta kiradi. Yengillik ikkita bo'ladi yo uchta bo'ladi. İbn Mas'ud yana aytadi, agar bir mashaqqat kavakka kirib olsa, uni ortidan yengillik kiradi-da, uni u yerdan haydab chiqaradi. Faqat musulmon odam e'tiqodi shunday bo'lishi kerakki, mashaqqatni oldida yengilchilik bor. Mashaqqatdan keyin ham yengilchilik bor. Faqat uni ishi sabr qilib, iymon keltirib, duo qilib kutishi. Shoyat bundan keyin Alloh yengillikni ato qilsa. Mana fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Bas albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga yengillik ham bordir. Yana takrorlanyapti shu so'z. Albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga bir yengillik ham bordir. Ikki marta takrorlayapti. Bu oyatda musulmon kishiga bashorat bor. Qiyinchilik davomiy bo'lmaydi. Doim yengillik yonida bo'ladi. Surada Alloh subhanahu va taolo mana shu ma'noni ikki marta takrorladi. Ta'kidlab aytdi. Mashaqqat bitta deb zikr qilindi, ammo yengillik esa nakira qilib zikr qilindi. Nima degani? Bitta emas degani. 2ta, 3ta, 5ta, 10ta. Ma'qulmi? Bitta mashaqqat bor, yonida son sanoqsiz yengilchiliklar bor. Qoida yengilligini kutib yashash eng yaxshi ibodat hisoblanadi. Yengilligini kutib yashash eng yaxshi ibodat bo'lib hisoblanadi. Bo'ldi endi, tugadi endi, tugadik. Biroq uni yupatishga harakat qilsa, u tushkunlikka tushaveradi. Ya bo'ldi, tugadi, demak o'sha tugadim bo'ldi, menda xodam. Nimaga yashayapsan? Umid qilyapsan, shuning uchun yashayapsan. To'g'rimi? Umiding bor-da. Kunlar almashib turadi, birodarlar. Zamon o'zgarib turadi. Zulmatdan keyin keladigan yorug'lik bor, tundan keyin keladigan tong bor. Hakim bo'lgan Alloh subhanahu va taolo har kuni bir faoliyatda. Kimidir ko'taradi, kimidir tushiradi, kimni boy qiladi, yana kimni kambag'al qiladi. Shuning uchun birodar siqilma. Davomul hali minal muhal. Holatni doim bir xil bo'lishi mahol. İşlerin yürüyüşüp durdu mu? Daim bir kıl bol olmuyordu. Bir gün tüşüşü var. İşlerin yürüyüşme yaptı mı? Daim bir kıl bol olmuyordu. Bir gün yürüyüşüp yetişi var. Bas, albatta her bir ağırlık, meşakkat bulan birge yengillik hem vardır. Albatta her bir ağırlık, meşakkat bulan birge yengillik vardır. Akıllı, kuşlu, kuşuyor, zeki adam, onge kegen ziyanını, özünü faydasına aylantara aladı. Ama ahmak, tentek inson bo'lsa, ustiga kelgan bitta zararni ikkita zararga aylantirib oladi. Nima degani bu? Savdogar katta miqdordagi puliga kuydi. Bitta ziyon. Ziyon keldi. O'ylanadi, siqiladi, bo'g'iladi, davlenasi oshiradi. Yana bitta ziyon bo'ldi. Bitta ziyon ikkita bo'ldi. Yana bo'g'iladi, siqiladi, o'ylanaveradi, sahr oshirib oladi. Yana bitta ziyon. Demak, bitta ziyon keluvdi, pulidan ajradi. Endi siqilib bo'g'ilib, sahr ham oshirdi, davlani ham oshirdi. Endi aqlli insonchi puliga kuydi. Bu bitta ziyon. Endi nima qiladi? Allohning taqdiri ekan deydi, rozi bo'ladi. Bitta foyda. Ziyon bo'ldi. Gunohlarimga kafforat shukr keltirsam, yana bitta foyda bo'ldi. Endi sabr qilsam, Alloh undan yaxshirog'ini beradi deb Robbimiz haqida yaxshi gumon qildi, yana bitta foyda. Demak, ahmoq tentak odam ustiga kelgan bitta ziyonni 3ta 4taga aylantirib oladi. Aqlli xushli odam esa ustiga kelgan bitta zararni 3ta 4ta foydaga aylantirib oladi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam uzot Makka'dan quvildilar, haydaldilar. Keyin nima qildilar? Keyin uzot sallallohu alayhi vasallam Madinada dunyoni ko'zini nurga to'ldirgan
dünyanın gözünü adaletke toldurgan ülken devletini barpo qildilar. Faydası gelendirdi. Ahmad ibn Hanbal kamaldı bu kişi. Darralandı. Azoblarga qoldi. Lekin bu mashaqqatlarning oxirida ahli sunna val jamoaning ulug' imomlardan biriga aylandi. Imom Sarahsini uzoq yillar zindonban qilishdi. Qamoqqa solib qo'yishdi. Nima qildi? Dod deb yig'lab o'tirib oldimi? Aksincha, dunyodan uzilganligidan foydalanib turib, o'zining eng mashhur ko'p jildlik Al-Mabsud kitobini yozdi. Tushunyapsizlarmi? Nima haqida gap ketyapti? Ustiga kelgan zararni aqlli xushli odam foydasiga aylantira oladi. Ibn Asir hamma ishlardan uzilib uzoq bo'lib qolganidan keyin o'zini Jomiyul Usul kitobini va hadis kitoblarining eng mashhurlaridan bo'lgan Nihoyani tasnif etdi. Sizning ustingizga bir ish keldiki, sizga yoqmaydigan. Qarang-da, shuni sizga foyda bo'lgan tomoni bor. Foydaga aylantirib olish bo'lgan mumkin tomoni bor. Ammo biz o'tirib olamiz. Hudaybiya sulhi bitildi. Nabi sallallohu alayhi vasallam Quraysh bilan 10 yil urushmaslikka kelishdilar. Ana shu sulhning bartlaridan bittasi Makkadan bir odam hijrat qilib Madinaga borsa, Rasululloh qabul qilmaydilar. Shu shart bor. Rasululloh ahdiga vafo qiladilar. Abu Basir roziyallohu anhu shu ittifoqdan keyin hijrat qilib Madinaga bordi. Rasululloh qabul qilmadilar. Qaytarib yubordilar, chunki ahdiga vafo qilish kerak. Mana endi Abu Basir Makkaga ham qaytib bora olmaydi, Madinaga ham kira olmaydi. Zararmi? Musibatmi? Nima qildi bu kishi? Dotda yig'lab o'tirib oldimi? Yo'q. Makka bilan Madinaning o'rtasidagi Is deb nomlanadigan mintaqaga borib joylashdi. Tog'li joy, daraxtlari bor, g'orlari ko'p. Makkadan chiqib hijrat qilib Madinaga borishlik imkoniyati bo'lmagan o'ziga o'xshagan muhojirlarni to'pladi atrofiga. Bitta guruh tuzdida Qurayshning shomdan kelayotgan karvonlarini talon qilib taroj qilishni boshladi. O'zi Qurayshni payg'ambarimiz bilan shu tinchlik sulhiga kelishdan maqsadlardan bittasi karvonlarini shomga bemalol borib kelishligi edi. Shu maqsadda sulh tuzgan. Lekin Abu Basirning ishi ularni boyagi rejalarini amalga oshirmay qo'ydi. Shunda Quraysh majbur bo'ldi. Madinaga odam yuborib, ona va Abu Basirning jamoasini o'ziga qo'shib olaver dedi. Ana birodarlar, aqlli, xushli, g'ayratli odamlar ustiga kelgan musibatni, ustiga kelgan mashaqqat, makruhni o'zini foydasiga aylantira oladi. Ulamolardan biri aytgan edi, ustida fitnalar bo'layotgan olimlardan bittasi aytadiki, agar meni qomab qo'yishsa, bu men uchun xilvat. Yolg'iz qolib biroq bezovta qilmaydi, o'tirib ibodat qilaman deydi. Agar yurtimdan haydab chiqarishsa, bu sayohat deydi. Agar qatl qilishsa, bu men uchun shahodat deydi. Uchala holatda ham men foydadaman deydi. Aqlli xushli odam ustiga kelgan makrolarni ham o'zini foydasiga nima qiladi? O'zgartira oladi. Birodar, har qancha yomon ahvolga tushib qolmagin, mana shundan ko'ra qiyinroq holatdan bo'lishi mumkin. Shuni eslat o'zingga, bundan betar bo'lishi mumkin edi dedi. Mana bitta foyda shu yerda. Shukr keltirasan. Puling tugab qoldimi? Pul yo'q. Sog'liging turibdimi? Biroz kasal bo'lib yuribsan. Yurting tinchmi? Birodar, ijobiyatni ko'rishni ham o'rgan. Pozitivni ham ko'r, negativni ham ko'rmasdan. Shunaqa odamlar bor, bilasizmi? O'tirdingiz, salbiyatni gapiraveradi, negativni gapiraveradi. Endi anaqa bo'lar ekan. Endi manaqa bo'lar ekan. Marda manaqa bo'libdi. O'tirding, salbiyatni gapiradi-da, yelkangga yuk bosib qoladi. Hayotdan to'yib ketasan. Hammamiz duch kelganmiz. O'tirding minusdiga, o'tirding vahimani gapiraveradi. Ayniqsa o'g'il bolalar, hushyor bo'linglar. Ko'chada bo'layotgan insonning qalbiga yoqmaydigan ishlarni uyga ko'tarib, ota-enanichi axlat yashikka o'xshatib qo'ymanglar. Ko'chadan siqilib, bo'g'ilib uyga kelasizlar, otangizga, enangizga gapirasiz, mana bo'lyapti, bunday bo'lib ketdi, savdo bo'lmayapti. To'g'rimi? Nima bo'ladi gapirib olsanglar, nima qilasizlar? Aytinglar. Ha. Yengillaysizlar, ha. Nimani hisobidan yengillayapsizlar?
ota-enani ezib qo'yish hisobigami? Sizni boqib katta qilib qo'ygani yetmaganda endi bu yoqdagi problemingizni ham ko'tarsinmi? Shuning uchun ko'p aytaman, ukalar, ota-enasi tiriklar. Sizlar ko'chadan faqat yaxshi gap olib kiringlar. Sizni ko'rganda ota-enangiz ko'yini yayrasin. Mana shu bolamni problemasi yo'q. Mana shu bolamni hamma yo'g'i yaxshi. Siz bilan o'tirgisi kelaversin. Problema o'shuncha o'zi. Quvvatsiz, zaif o'g'il bola ko'chadagi muammosini olib kelib otasiga, enasiga aytib, ularni qiynaydi. Doim bir yaxshi narsa bor olib kelgani. Iso alayhissalom o'zini shogirdlari bilan, havoriylar bilan ko'chada ketayotsa, bir itning o'ligiga ko'zi tushdi. O'lgan bir necha kun o'tgan hidi kelib ketgan sas. Deyishdi havoriylar, juda ham sassiq, badbo'y xuniga o'tib ketibdimi deganida Iso alayhissalom tishlari tekkiz ekanmi degan ekan. Hadi qorong'ulikda ko'ravermanglar. Ma'qulmi? Shuning uchun ustingga bir falokat kulfat kelib qolsa, yaxshi tomonini istagin. Agar hayot senga ichish uchun bir piyola limon suvini bergan bo'lsa, unga bir qoshiq shakar solganda shirin ichimlik qilib ichib olgin. Bugungi darsimizning xulosasi shu. Ortiqcha puli yo'q. Minusmi? Zararmi? Lekin ortiqcha g'aming ham yo'q-da. G'am tashvish ham yo'q-da. Ortiqcha puling bo'lmasa, yaxshi tomonlari nima desa, darvozani qulflamasang ham xotirjam qilaverasan. Kurs bilan ishing yo'q. Suyanishing Allohga, tavakkuling Allohga, dunyoingga emas. Qiyomatda hisobing yengil bo'ladi. Inshaalloh puling yo'q bo'lsa qiyomatda jannatga. Inshaalloh boylardan ertaroq kirasan. Chunki hisob kitobing birodan qarzing yo'q, ko'chada bemalol yurasan. Ey birodalar, buni hammasini bilasizlar. Faqat unutib qo'yamiz-da. To'g'rimi? Azzato deysiz-u? Ha, unday bo'yani bilan deysizmi? Mana shu gap tushadi ishlatish kerak. O'sha dunyo matohi ko'zlarimizni chalg'itib qo'yganda oldanib qolamiz. Rasa kurs o'ynayapti-da, dollarni kursi. Kim g'amda, kim xavotir siqilishda? Puli ko'plar. Puli yo'qlarga kursda ahamiyati yo'q. Ana foydalari. Qarang, pulingni yo'qligida qancha foyda bor. Lekin sen faqat nimasini ko'ryapsan? Zararni ko'ryapsan. Senga biroq ilonni hadiya qildi. Nima qilasan? Terisini shilib olasan, terisidan foydalansa bo'ladi, qolganini tasha. Chayon chaqib oldimi? O'lib qolmadingmi? Ilonni zaharidan bu immunitet bo'ladi endi. Chayon chaqdi, o'lmadingiz, tirik qoldingizmi? Foydani qarang, nima ekan? Endi ilonni zaharisiga ta'sir qilmas ekan. Shuning uchun birodar, Allohning taqdiri. Ustingga kelgan yomon kun, yomon ish Allohning taqdiri. Taqdir kimgadir bir piyola asal berdi. Unga mazza. Kimgadir bir piyola qaymoq berdi. Unga ham mazza. Yana kimgadir bir piyola qiyomni berdi, qaymoqni berdi. Biriga qaymoq, biriga qiyom. Endi taqdir turli bitilgan, bu Allohning xohishi. Endi senga bir piyola limon suvi tegdi. Nima qilish kerak ekan? Peshanam shor ekan. Hammaga qiyom tegdi, qaymoq tegdi, asal tegdi, menga endi limon tegdi. Nima qilasan endi? Aytching, nima qilasan? Birodi o'g'li yo'q, o'zini baxtsiz his qiladi. Qizing bor-u? Birodi nimasi yo'q? Qizi bor, o'g'li yo'q. O'g'li bor, qizi yo'q. Sen ijobiyat ko'rishni o'rgan. Kim uchta qizni boqib katta qilib dedilar Rasululloh. Joyiga opa yuvib tarab topshirsa, do'zaxdan parda bo'ladi dedilar Rasululloh. Uchta qizi. Ikkita bo'lsa-chi yo Rasululloh, ikkita bo'lsa ham. Bitta bo'lsa-chi, bitta bo'lsa ham. Ijobiyatni qara. Bermasa nima qilarding o'sha qizdir, o'g'ildir? Nima qilading? Qayoqqa borar eding? Endi birodar, senga taqdir bir piyola limon suvini beribdimi? Bu Allohning xohishi. Nima qilasan? Ming'illab o'tirasanmi? Bir qoshiq shakarni olganda shirin sharbat qilib ichib olgin. Agar meni qamab qo'yishsa, deyapti, xilvat. Haydab chiqarishsa, sayohat. Qatl qilishsa, shahodat. Yana bitta misol. Shu kamiz o'g'ansa, lekin boshlaymiz ma'ruza. Bo'ldimi?
Çöket şu alayım. Ben can alıp can bir yapan karengesiz okulu yapsız ya. Bu balayan maşakkattan özge faydalı tamamen top yaptı değil mi? Damla maruza da zehir tırbasa bitti fayda tamamen gülamıyormuş abi gün. Hidleri yenge, kulavaladı. Bişke keket maksızdan samolotge bilet bombe kaldı. Samolotge bilet yok. Şimdi maşinede keçiş gerek. 16 saat, 17 saat ketesan. Müşküle mi? Müşküle. Bir piyala limon mu? Bir piyala limon su mu? Limon su mu? Şimdi şeker salış gerek yenge. Ne makalasan? İki de kitap kolin gavol. Kitap okuyup ketesan. Bir kaşı şeker şu. İki de kitabımız bir kaşı şeker buldu. Kuyduk, sayahattan faydalandık. Yani futbolu yaparım da ben. Dört takımında iki saatki stadyonda oladı. Yütküzgen çıkıp oturup oladı, yütkeni aylantırıp oyunu oradı. Seni kemendeyi hadi yütküze yaptı. Kirdin iki de gol duruşu yaptı, çıkıp yeti yapsan. İki de oyun boyu için oturasan, sıkılıp boğulup asabini öldürmezsen, ayak kolayın kısıp durup da fizike geçile ol. Töpte turnu yutatınıp koy, 20 metre pres kıp koy, paydalanıp kal. Yok, sen unan kimiysen, sıkılıp oturup orasan. Maşına kalır. Tuvalet yapar mı? Her yer oturupsan, kızıp, işle ol. Çünkü birader, üstünge kegen musibet seni öldürmepti mi? Demek şu musibet seni küşlü rahat bol işge alıp baradı. Üstünge bir maşakkat geldi, öldürüp koymadı mı? Demek şimdi sen küşlü rahat bolasın. Birader, takdirinden şikayet kılıp mıngılıp oturma. Peşine de bırakayım mı? Tamam. İçiş gereği mi? İçiş gereği. Öşe bir piyala limon su verdi. Başınge düştü mü? Düştü. Enini mi kılasan? Bir kaşı şeker sal, şirin şerbet gelen adı. Çünkü birader, et yapız ki, hayatında senge yok midigen, narsa sadır boyan bosa, şu halatını yaş damanı yakara. Onu özüyünü faydenge aylantırıp kal. Kıyın şeratke maslan, özünge fayda çıkar, ihtimal, sen bir narsanı yaman körersen, lekin Allah şunu arkasında senge köp yakşilik boyan buluşun mümkün. Dersimizin nihayesi, eğer senge hayat, takdir, içişin için bir piyala limon suyunu bergen bosa, sen bir kaşı şeker darlaştırın da şirin şerbet kılıp içi var. Akulu kavli hada ve astagfirullah li ve lekum. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya zapretni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.